Adasi, adasi, turing, bugun ishga borasizmi? Bugun yakshanba. Yakshanba emas, bugun dushanba, 2 kun uxladingiz. Kecha kun bo'yi uxlagansiz yakshanba. Shunday bo'lma. Rostdan, ishonmasangiz kalendaringizga qarang. Tavba, kecha kun bo'yi uyg'otdim, umuman uyg'onmadingiz. Rostdan bugun dushanbami? Ha? Kecha обед ga ham uyg'otdim. Ужин ga ham uyg'otdim, turmadingiz. Umuman. Yo'q, e. Shu daraja bir kun uxladimmi? Ha, bir kun uxladingiz. 2 kun uxladingiz, shanba kuni uxlagansiz. Shu bo'yi endi turdingiz. Tavba, Charchabman shunchalik ham shekilli-da. uxlabsiz. Tavba, shunchalik ham uxlaydimi odam, a? Ertaroq uyg'otmabsan. Piyoz. Qorni qol. Asabimni buzsan ertalabda. Soatim ham noto'g'ridir. Yo'q, soatingiz to'g'ri, soatni o'zgartirmadim. Ertaroq uyg'otmabsan bo'lmasa 10 soat. Bugun 10 ishga boraman. What? Bugun yakshanba-yu. Asabim buzma. Haliyam uyg'onmadingiz, uyqusi haliyam uyg'onmaganga o'xshaysiz.